Doğrusu, imtihonga kelishdan avval o'ylaganidim, ruchka olishim kerak. İçkaride var, ruchkalarda ishlasak kerak testlarni deb. Lekin kelganimda umuman boshqacha muhit hayolimga ham kelmagan edi. Testlar baribir zamonaviy dunyoda yashar ekanmiz, axborot texnologiyalari asrida yashar ekanmiz. Kompyuterlar orqali testlar topshirdik. Mana bugun ham shu narsa juda ham yaxshi, qulay bo'ldi va yakunida o'sha ikkala fandan topshirgan bo'lsak testni yakunda bizga ballarimizgacha hisoblab nechta to'g'ri, nechta xatoligini bir pasta aniqlash imkoniyati bo'ldi va bu narsa menga juda ham ma'qul bo'ldi. Bundan tashqari anonim tarzda o'tkazilgan so'rovnoma juda ham yaxshi, juda ham bir o'zimni fikrlarimni erkin bildira oldim. So'rovnomada albatta hamma javoblar bor edi. Albatta siz rozimisiz, unga norozimisiz, umuman yoki boshqa takliflaringiz bormi? Bu narsani belgilash imkoniyati ham bor edi. Albatta men ham o'zimni takliflarimni yozdim va o'sha so'rovnomada berilgan savollarga iloji boricha javob berishga harakat qildim. Umuman olganda ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan o'tkazilgan mana shu test nafaqat talabalarni bilimini sinovdan o'tkazadi, bundan tashqari universitetni o'sha professor o'qituvchilarni ham bilimi qay darajada ekanligini sinovdan o'tkazyapti va bu nafaqat o'qituvchilar, talabalar, balki universitetni maqomiga bo'lgan ertaga o'sha nima deb bo'ladi, e'tiborni ham yanada oshiradi. Sababi universitet qanday talabalarni yetishtirib chiqaryapti bugun? Qanday talabalarni yetishtirib jamiyatga qo'shyapti? Xalq xizmatiga kiryapti. Ayniqsa jurnalistika sohasida bu narsa juda ham muhim, chunki jurnalistlar har tomonlama tayyorlanadi. Misol, ayrim ixtisosliklar bo'yicha emas, balki juda ham ko'p ixtisosliklarni puxta, mukammal darajada o'rgangan bo'lish lozim. Shuning uchun ham testlar ham shunga yarasha tuzilgan, ya'ni unda tarix ham bor, umuman chet tillari umumlashgan deyish mumkin-da va zamonaviy dunyo, umuman dunyo qarash, idrok, tafakkur, tahlilni sinay oladigan testlar ham borligi bizni quvontirdi. Va albatta yakunda o'ylaymizki, universitetimizni talabalari va professor o'qituvchilar tomonidan ishlangan testlar yuqori natijali deb topiladi va albatta universitetimizni martabasini ham o'sishiga bu, menimcha, ancha yaxshi xizmat qiladi.